Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Zoologiya fanidan bugungi mavzuyimiz umurtqalilar nafas olish tizimining solishtirma anatomiyasi. Bugungi mavzuyimizda umurtqalilar, ya'ni vertebrata haqida umumiy ma'lumot, umurtqali hayvonlar turlari hamda nafas olish organi bo'lgan jabra va o'pkaning vazifasi, bundan tashqari umurtqalilarning nafas olish organlari, ya'ni umurtqali hayvonlarning kirib chiqishi kabi masalalardan so'z yuritamiz. Birlamchi umurtqali hayvonlarning ajdodlari hozirgacha topilmagan, lekin shunday bo'lsa ham ko'pgina yirik zoolog olimlar qadimgi umurtqali hayvonlarning qazilma qoldiqlarini tekshirib, umurtqali hayvonlarni ikkita bo'limga bo'lishadi. Ya'ni bular jag'sizlar, ya'ni agnata bo'limi va jag' og'izlilar, ya'ni miastomata bo'limi hisoblanadi. Jag'sizlar bo'limi o'z navbatida qalqonli mahluqlardan, ya'ni baliqlarga o'xshash organizmlardan kelib chiqqan va ular silur davrida keng tarqalgan. Qalqonli mahluqlar o'z navbatida qalqonsiz mahluqlardan kelib chiqqan degan taxminlar ham bor. Chunki silur va devon davrlarida jag'sizlarning vakillari keng tarqalgan. Keyinchalik ularning ko'pchiligi qirilib ketib, faqatgina bitta shoxchasi baliqlarning terisi va jabrasida parazitlik qilib yashab qolgan. Keyinchalik jag'sizlardan jag' og'izlilar, ya'ni baliqlar, suvda hamda quruqlikda yashovchilar, sudralib yuruvchilar, qushlar va sutemizuvchilar kelib chiqqan. Umurtqalilar klassifikatsiyasi, ya'ni umurtqalilar vertebrata yoki bosh suyaklilar, kraniata, kenja tipi shartli ravishda ikkita guruhga bo'linadi. Anamniya, ya'ni murtak pardasiz umurtqalilar yoki birlamchi suv hayvonlari deb ham ataymiz va amniotalar, ya'ni murtak pardali umurtqalilar yoki quruqlik hayvonlari. Bularni endi klassifikatsiyasi haqida gapiradigan bo'lsa, guruhga anamniya va amniotalar kiradi, bo'limga jag'sizlar, jag' og'izlilar hamda katta sinfga jag'sizlar va baliqlar, quruqlik hayvonlar yoki to'rtoyoqli umurtqalilar, ya'ni tetrapodalar kiradi. Sinf to'garak og'izlilar, cyclostomata, tog'ayli baliqlar va suyakli baliqlar hamda suvda hamda quruqlikda yashovchilar, amfibiyalar va sudralib yuruvchilar, reptiliyalar, qushlar, ave, sut emizuvchilar, mammaliya kabi sinflarni kiritishimiz mumkin. Umurtqalilarning nafas olish organlari ikki xil bo'ladi, ya'ni ular jabra va o'pkalar orqali. Bundan tashqari qisman, ya'ni ba'zi organizmlarda teri orqali nafas olish ham muhim ahamiyatga ega. Jabra apparati odatda xalqumni tashqi muhit bilan bog'lovchi simmetrik joylashgan juft yoriqlar sistemasidan iborat. Jabra yoriqlarining oldingi va orqa devorlari plastinkasimon o'simta hosil qiluvchi shilliq qoviq bilan o'ralgan. O'simtalar jabra yoriqchalaridan iborat. Yuqorida aytilgan har bir yaproqlarga ega bo'lgan jabra yoriqlari devori yarim jabra deb ataladi. Jabra yoriqlari orasida visceral jabra yoylari joylashgan. Shunday qilib, har bir jabra yoyi har xil ikkita jabra yorig'ining yarim jabralari bilan, ya'ni bir yoriqning oldingi yarim jabrasi va ikkinchi yoriqning orqa yarim jabrasi bilan tutashgan bo'ladi. Jabra yoriqlari xalqumdan tashqariga qarab o'suvchi juft entodermal o'simtalar sistemasi sifatida hosil bo'ladi. Shu bilan bir vaqtda tashqi qavatning entodermal o'simtalari ham hosil bo'la boshlaydi. Bu o'simtalar bir-biriga qarama-qarshi o'sib, keyin o'zaro birlashadi. Binobarin, jabra yoriqlari entodermal va ektodermal kelib chiqishga ega. Odatda jabra yaproqlari ektodermal murtakdan hosil bo'ladi. Faqat to'garak og'izlilarda va qalqondorlarda ular entodermadan hosil bo'ladi. Quruqlikda yashovchi umurtqalilarning nafas olish organi o'pka, u hiqildoq orqali xalqumga ochiladigan bir juft xaltachadan iborat. O'pka embrional rivojlanish davrida xalqum devorining qorin tomonidan paydo bo'ladigan bo'rtmalar sifatida hosil bo'lib, entodermal kelib chiqishga ega. Rivojlanishning boshlang'ich davrlarida
o'pka jabra yoriqlarining bir juft ichki, ya'ni entodermal boshlang'ichini eslatadi. Shu holat va jabra bilan o'pkaning qon ta'minotidagi o'xshashlik o'pka jabra xaltasining oxirgi juftiga gamalagik ekanligidan dalolat beradi. To'garak og'izlilarning nafas olish sistemasi boshqa barcha umurtqalilarnikiga qarama-qarshi o'laroq to'garak og'izlilarning jabra xaltalari jabra yoriqlarida taraqqiy etib, entodermadan kelib chiqqan. Jabra xaltalarining ichki yuzasida shilimshiq parda qatlam bo'lib, ularda juda ko'p mayda qon tomirlari bor. Bunga misol tariqasi biz minogani aytishimiz mumkin. Minogalarning har bir jabra xaltasi, ya'ni ular 7 juftdan iborat bo'ladi va mustaqil tashqi teshik bilan tashqariga ochiladi. Jabra xaltasining ichki teshigi nafas nayi bilan tutashgan. Jabra xaltachasining orasida keng bo'shliqlar, jabra oldi sinuslari bo'lib, bu sinuslarning har qaysini biriktiruvchi to'qimadan tuzilgan jabralar aro to'siqlar ikki kameraga ajratib turadi. Minoganing nafas olish akti ikki xil. Erkin suzib yurgan minogada suv og'iz bo'shlig'idan nafas nayiga, so'ngra jabra xaltachasiga, keyin uning tashqi teshigi bilan tashqariga chiqariladi. U ovqatlanish uchun o'ljasiga yopishganida og'iz orqali suv kira olmaydi. Suv jabra xaltachasining tashqi teshigi orqali kirib, yana shu teshik orqali chiqib ketadi. Har ikkala holda ham suvda erigan kislorod kapillyarlardagi qonning pigmentlari bilan qo'shiladi va venoz qondagi karbonat angidrid gazi suvga o'tib, u orqali tashqariga chiqariladi. Tog'ayli baliqlarning nafas olish organlari tog'ayli baliqlarning skeleti tog'aydan iborat bo'lib, jabra qopqoqlari va suzgich pufaklari bo'lmaydi. Jabra yoriqlari 5-7 juft bo'ladi. Bunga misol qilib biz akulalar turkumini kiritishimiz mumkin. Akulalar ancha yirik, tanasi torpedasimon, dum suzgichi juda kuchli rivojlangan. Terisini qoplab turgan tangachalari haqiqiy suyakli baliqlarnikidan batamon farq qiladi. Ularning tangachalari qalin va yirik plastinkalardan iborat bo'lib, har qaysi tangacha ustida sirtdan emal bilan qoplangan tishsimon o'simtasi bo'ladi. Akula jag'ida bunday o'simtalar tishlarga aylanadi. Barcha umurtqali hayvonlar, shu jumladan odamlarning tishlari ham akulalarnikiga o'xshash tuzilgan bo'ladi. Akulalar juda serharakat yirtqich baliqlar bo'lib, ancha yirik hayvonlarga, shu jumladan cho'milayotgan odamga yoki boshqa hayvonlarga ham hujum qilishi mumkin. Ko'pchilik akulalar tirik tug'adi, ba'zi turlari tuxum qo'yib ko'payadi. Akulalarning kattaligi har xil bo'lgan, ya'ni 250 turi ma'lum. Ular orasida uzunligi 40-45 cm bo'lgan tikanli akula, eng kichigi uzunligi 15 metr keladigan gigant akula esa 18 metrga yetadi. Kit akulasi esa eng yirigi hisoblanib, ular 18 metr bo'ladi. Lekin bunday bahaybat akulalarning tishlari juda mayda bo'lib, ular mayda qisqichbaqasimonlar va baliqlar bilan oziqlanadi. Akulaning har bir jabra yorig'ining bir uchi xalqumiga, boshqa uchi esa tashqariga ochiladi. Jabra yoriqlari jabra yoriqlarining oldingi va keyingi devoriga qator o'rnashgan bo'lib, jabra yaproqlari har qaysi qator jabraning yarim bo'lagini hosil qiladi. Jabraning ikkita yarim bo'lagi birgalikda yaxlit jabrani vujudga keltiradi. Shunday qilib, akula boshining har qaysi tomonida hammasi bo'lib 4ta jabra va uning 1ta yarim bo'lagi til osti yoyi bor. Jabralarning orasida va oxirgi jabralarning orqasida bir tomoni to'g'ridan-to'g'ri xalqumga, ikkinchi tomoni bevosita tashqariga ochiladigan jabra yoriqlari bor. Jabra yoylaridan esa jabralar aro to'siqlar chiqadi. Bu to'siqlar bir jabraning 2ta yarim jabrasini ajratib turadi. Bu to'siqlarni tog'ay shulalar tutib turadi. Suyakli baliqlar umurtqali hayvonlar sinfiga kirib, ular quyi devon davridan ma'lum. Uzunligi 0,7-1,1 sm'dan 5-7 metrgacha, ba'zan undan ko'proq. Vazni esa 1-1,5 tonnagacha boradi. Ichki skeleti birmuncha suyaklangan, ba'zi turlarida tog'aydan iborat. Tangachalari ganoid, kosmoid yoki suyakdan tuzilgan bo'ladi. Dum bo'laklarini
tog'a yoki suyak nurlari ushlab turadi. Jabralari to'siq bilan bo'linmagan, jabra teshiklari jabra qopqoqlari bilan yopilgan bo'ladi. Ayrim turlarining suzgich pufagi ikkilamchi tarzda yo'qolib ketgan. Urug'lanishi odatda tashqi ayrim turlari tirik tug'adi. Osmoregulyatsiya, ya'ni jabralar va teri orqali ortiqcha suvning chiqarilishi orqali amalga oshiriladi. Dengiz suyakli baliqlarida bu jarayon buyrak va jabralar orqali amalga oshiriladi. Osmoregulyatsiya jarayonining keng diapazonga ega bo'lishi tufayli suyakli baliqlar har xil sho'rlangan suvlarda yashay oladi. O'tkinchi baliqlar dengizdan chuchuk suvga, chuchuk suvdan dengizga o'tishi mumkin. Urug'lanishi odatda tashqi ayrim turlari tirik tug'adi. Osmoregulyatsiya jabralar va teri orqali ortiqcha suvning chiqarilishi orqali amalga oshirilganda, ya'ni dengiz suyakli baliqlar bu jarayonda buyraklar ishtirok etadi va jabralar ishtirok etadi dedik. O'tkinchi baliqlar dengizdan chuchuk suvga, chuchuk suvdan dengizga o'tishi mumkin. Suyakli baliqlar parrak suzgichli va nur suzgichli kincha sinflarga bo'linadigan 33 turkum. 420 ta oila va 20 mingga yaqin turni o'z ichiga oladi. O'zbekiston suv havzalarida suyakli baliqlarning 8 turkum, 14 ta oilaga mansub 48 turi tarqalgan. Suyakli baliqlarning 18 ta turi, shu jumladan 3 ta O'rta Osiyo endemik turi O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan. Suyakli baliqlarning nafas olish organlari haqida gapiradigan bo'lsak, suyakli baliqlar, ya'ni tog'ayli baliqlarniki singari ektodermal jabra hisoblanadi. Zog'ora baliqda shuningdek, barcha suyakli baliqlarda oldingi 4 ta jabra yoylariga o'rnashgan 4 juftimi butun jabra bo'ladi. Bundan tashqari, jabra qopqog'ining ichki tomonida til osti yoki soxta jabra deb ataladigan murtak holidagi jabraning ham yarim bo'lagi bo'ladi. Bir butun jabra ikki qator bo'lib, jabra yoylariga joylashgan jabra yaproqlaridan tashkil topgan. Akulalarda bo'ladigan jabralar aro to'siqlar, ya'ni suyakli baliqlarda reduksiyalangan. Shuning uchun jabra yaproqlari faqat jabra yoylariga birikadi. Natijada bir jabraning ikkita yarim jabra yaproqlarining asosi bir-biriga qo'shilib ketadi. Ularning uchlari esa tashqi tomondan jabra qopqog'i bilan cheklangan jabra bo'shlig'ining ichida osilib turadi. Jabra yoylarining ichki tomonida bir qancha mayda tishsimon jabra qilcha, ya'ni lichinkalar deb ataladigan va qo'shni jabra yoyi tomon yo'nalgan o'simtalari bo'ladi. Jabra qilchalari maxsus suzish apparatiga aylanib, suv bilan birga kirgan ovqat moddalarini halqumdan jabra bo'shlig'i orqali tashqariga chiqarib ketishiga to'sqinlik qiladi. Bu apparat plankton organizmlar bilan oziqlanuvchi selsimonlarda kuchli rivojlangan bo'ladi. Suvda hamda quruqlikda yashovchilar gavda harorati o'zgarib turadigan, ya'ni pykloterm hayvonlar hisoblanadi. Suvda hamda quruqlikda yashovchilar, ya'ni bular amfibiyalar. Hozirgi suvda va quruqlikda yashovchilar 3 ta turkum, 25-30 oilaga mansub 400 ga yaqin turni o'z ichiga oladi. O'zbekiston hududida dumsizlar turkumiga mansub ikkita turi, baqa va qurbaqani ko'p tarqalganligini ko'rishimiz mumkin. Dumlilar turkumidan, ya'ni tritonlar, bularni ko'proq akvariumlarda boqiladi, tritonlarni uchratishimiz mumkin. Suvda va quruqlikda yashovchilarning xarakterli xususiyati nafas olish organlarining nisbatan ko'pligidir. Kislorodni yutib, karbonat angidridni ajratib chiqarishda lichinkalarning terisi, tashqi va ichki jabralari, voyaga yetganlarida esa o'pka, teri va og'iz halqum bo'shlig'ining shilimshiq pardasi ishtirok etadi. Voyaga yetgan baqaning nafas organlari o'pka, ya'ni pulmones bilan teri hisoblanadi. Teriga yirik-yirik qon tomirlari keladi. Baqa va qurbaqa o'pka hamda teri orqali nafas oladi dedik. Ulardagi o'sha terini ko'proq nam bo'lishligi uni nafas olishiga ham o'z ta'sirini ko'rsatadi. O'pka bir juft sodda xaltachadan iborat, uning devorlari yupqa, ichki yuzasi katakchali bo'ladi. Nafas yo'llari kattagina hiqildoq traxeya kamerasidan iborat. Bu kamera to'g'ridan-to'g'ri o'pka bo'shlig'iga aylanib ketadi. Hiqildoq traxeya teshigi bir juft cho'michsimon tog'ay bilan o'ralgan. Tovush bog'ichlari shu tog'aylarda tortilgan bo'ladi. Tovush bog'ichlari hiqildoq teshigining yon tomonidan o'rab olgan ikkita shilliq parda, ya'ni burmasidan iborat. Suzalib yuruvchilar nafas olish organlari
kaltakesaklarning nafas yo'li tashqi burun teshigidan boshlanadi. So'ngra havo ichki burun teshigi havana orqali og'iz bo'shlig'iga kiradi. Og'iz bo'shlig'idan keyin 3 ta tog'aydan tashkil topgan hiqildoq joylashgan. U maxsus muskul orqali til osti apparati bilan bog'langan. Og'iz bo'shlig'idagi havo hiqildoq orqali uzun nafas olish nayi, ya'ni traxeyaga o'tadi. Traxeyadagi talaygina tog'ay halqalar uning kuchayishiga yo'l qo'ymaydi. Traxeya oldin tomoq, so'ngra ko'krak bo'shlig'idan o'tib, taxminan yurak atrofida ikkita qisqa nay bronxga bo'linadi. Bu nayning har qaysisi o'ziga tegishli o'pkada tarmoqlanadi. Ilonlarda chap o'lka pallasi bo'lmaydi. Ya'ni ayrim ilonlarning chap o'lka pallasi bo'lmaydi. O'pka va nafas olish yo'llarining birmuncha kuchli differensiallanganligi bilan suvda hamda quruqlikda yashovchilarning nafas olish organlaridan farq qiladi. O'pka qopcha shaklida bo'lib, uning ichki devori asalari uyasiga o'xshash mayda-mayda murakkab to'siqchalar bilan qoplangan. O'pka va nafas olish yo'llarining birmuncha kuchli differensiallashganligi bilan suvda hamda quruqlikda yashovchilarning nafas olish organlaridan farq qiladi. O'pka qopcha shaklida bo'lib, uning ichki devori asalari uyasiga o'xshash dedik va bu nafas akti boshqa barcha aniyotalardagidek ko'krak qafasining kengayishi va torayishi bilan sodir bo'ladi. Sudralib yuruvchilarning tuxumi ichida rivojlanayotgan embrioni antagenezida suv hamda quruqlikda yashovchilarning lichinkalik davriga mos keladi. Ya'ni jabra yoriqlari hosil bo'lsa ham, jabra apparati shakllanmaydi. Tuxumda bo'lgan murtak allantois va sariqlik xaltasining qon tomirlari orqali nafas oladi. Voyaga yetgan sudralib yuruvchilar terisi shoh qatlam bilan qoplanganligi uchun faqat o'pka orqali nafas oladi. Ya'ni ularni terisi qattiq teri bilan, ya'ni shoh qatlam bilan qoplangan. Ya'ni ularda nafas olish imkoniyati yo'q, faqatgina o'pka orqali nafas oladi. O'pka tashqi tomondan xaltasimon tuzilishini saqlagan bo'lsa ham, ularning ichki tuzilishi amfibiyalarniga nisbatan murakkab bo'ladi. Kaltakesak va ilonlarning o'pka xaltasi ichki devori burmali va chuqurchali tuzilishga ega bo'lib, bu nafas olish yuzasini kengaytiradi. Toshbaqa va timsohlarda o'pkaning ichi xuddi qushlarnikidek bulutsimon, ya'ni kovakli tuzilishga ega bo'ladi. Kameleon, ba'zi kaltakesaklar va ilonlarda o'pkaning pastki qismi barmoqsimon o'simtali bo'ladi. Lekin bu o'simtalarda gaz almashinuvi sodir bo'lmaydi. Bu o'simtalardagi havo pishillash samarasini oshiradi. Sho'ng'ishda va qizilo'ngashda uzoq vaqt oziq o'tishida gaz almashinuvi yengillashtirishda yordam beradi. Nafas olish akti qovurg'alar aro va qorin muskullari yordamida ko'krak qafasining kengayishi va torayishi orqali yuzaga keladi. Nafas olish aktida ayniqsa toshbaqalarda yelka va chanoq muskullari ishtirok etadi. Toshbaqalarda yana og'iz halqumi orqali havoni yutish mexanizmi saqlangan. Qushlarning nafas olish organlari sudralib yuruvchilarniki nisbatan ancha murakkab tuzilgan. U tashqi burun teshigidan boshlanib, xonalarga qo'shiladi. Nafas olishdagi havo xonalar orqali og'iz bo'shlig'iga, so'ngra toq, ya'ni 3 ta uzuksimon va 1 juft cho'michsimon tog'aylardan tashkil topgan ustki hiqildoqqa, undan halqa tog'aylar bilan o'ralgan traxeyaga o'tadi. Traxeya yurak yaqinida o'ng va chap o'pkalariga kiradigan bronxlarga bo'linadi. Biroq hiqildoq quruqlikda yashovchi boshqa umurtqalilarda tovush apparati vazifasini bajarmaydi. Qushlarda tovush apparati funksiyasini faqat ularning o'ziga xos bo'lgan pastki hiqildoq bajaradi. Pastki hiqildoq traxeyadan bronxlar chiqadigan joyda o'rnashgan bo'lib, tuzilishi ustki hiqildoqnikiga o'xshash. Qushlar o'pkasi suvda hamda quruqlikda yashovchilar hamda ko'pgina sudralib yuruvchilarnikiga o'xshash xaltachalar ko'rinishda bo'lmay, balki ichi zich tanachalardan iborat. Bunga ishonch hosil qilish uchun, masalan, skalpel dastasi bilan bir tomondagi o'pkani ko'krak qafasining orqa devoridan ajratib olib, kesib ko'ring. Qushlarning bronxlari o'pkaga kirgandan keyin tarmoqlanadi. Ular asosiy tarmoqlari o'pkani yorib o'tib, havo xaltachalariga
qo'shiladi. Ya'ni bronxlar tarmoqlarining bir qismi o'pkani teshib o'tib, sig'imi o'pka sig'imidan bir necha marta katta bo'lgan havo xaltachalarini hosil qiladi. Havo xaltachalari turli ichki organlar orasida joylashib, ularning o'simtalari teri ostiga, muskullar orasida va pnevmatik suyaklarga o'tadi. Qushlarda havo xaltachalari bir nechta 2 ta bo'yin, 1 ta umrov aro, 2-3 juft ko'krak va 1 juft nihoyatda katta qorin xaltalaridan iborat bo'ladi. Sut emizuvchilarning nafas olish sistemasi qushlardagi singari sut emizuvchilarda ham yagona nafas olish organi o'pka hisoblanadi. Sut emizuvchilar teri qon tomirlari orqali 1% kislorodni qabul qiladi. Tashqi burun teshigi orqali kirgan havo ichki burun teshigi xonalar orqali hiqildoqqa o'tadi. Hiqildoqda tovush pardalari joylashgan. Hiqildoq dorzal, ya'ni orqa tomonidan uchlari bir-biriga qo'shilmagan bir qancha tog'ay halqalardan tashkil topgan. Uzun naysimon nafas olish nayi yoki traxeyaga qo'shiladi. Ko'krak qafasida traxeya 2 ta nayga bo'linadi. Bu nayning har biri tegishli o'pkaga kiradi. Bu naylar bronxlar deb ataladigan va faqat amniotalardagina bo'ladi. O'pkada bronxlar diametri borgan sari kichrayib boruvchi ingichka naychalarga tarmoqlanib, yupqa devorli alveola, ya'ni pufakchalar bilan tugaydi. Alveolalarning devorlarida mayda qon tomirlari joylashgan bo'lib, shu yerda gaz almashinuvi jarayoni sodir bo'ladi. O'pkaning alveolar tuzilishi faqat sut emizuvchilar o'pkasi uchun xos. Alveolalar qon tomirlariga juda boy. Alveolalar soni har xil bo'ladi. Ya'ni yirtqichlarda 300-500 millionta, harakatchan hayvonlarda esa 6 millionta bo'ladi. Nafas olish soni ham hayvonlarning katta kichikligi va moddalar almashinuviga bog'liq. Ya'ni ularning fiziologik anatomik tuzilishiga ham bog'liq bo'lib, masalan, otlar 1 minutda 8-16 marta nafas oladi, odam 15-20 marta, kalamush 100-150 marta, sichqonlar 200 marta nafas oladi. Sut emizuvchilarning nafas olish havo haroratiga ham bog'liq bo'ladi. Ya'ni bu sohada Kalabuxova, ya'ni 1944-yildagi bergan zoologning ma'lumotlari dalil bo'la oladi. Tulki +5 +10 gradusda 1 minutda 26 marta, 15-20 gradus issiqlikda esa 29 marta, 25 gradusda esa 39 marta nafas olar ekan. O'pka ko'krak bo'shlig'ida bronxlarga osilib turadi. Sut emizuvchilarning ko'krak qafasi qorin bo'shlig'idan gumbaz shaklidagi muskul devori, ya'ni to'siq diafragma orqali ajralgan bo'ladi. Nafas akti sut emizuvchilarda xuddi barcha amniotalardagiga o'xshash katta qafasini, ko'krak qafasining kengayishi va torayishi, shu bilan birga diafragmaning pastga tushishi, elastik o'pkalarning kengayib havoni ichiga tortishi bilan ham sodir bo'ladi. Nafas chiqarish jarayonida ko'krak qafasining devori siqilib, diafragma ichkariga gumbaz simon botib kiradi. Natijada ko'krak qafasining umumiy hajmi kichrayib, undagi bosim ortadi va o'pka siqilib, uning ichidagi havo chiqib ketadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, barcha umurtqali hayvonlarning nafas olish organlari, jumladan to'garak og'izlilar, baliqlar, suvda hamda quruqlikda yashovchilar, sudralib yuruvchilar, qushlar va sut emizuvchilarda takomillashib borganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni jabra o'sha to'garak og'izlilarda hamda suvda yashovchi baliqlarda jabra orqali nafas olish saqlanib qolgan bo'lsa, suvda hamda quruqlikda yashovchi amfibiyalar va reptiliyalarda, aves, ya'ni qushlarda va mammaliyalarda o'pka orqali nafas olish rivojlanib borgan va o'pkalari ham mana shu turlarni, ya'ni evolyutsion rivojlanish davrida o'pkani murakkablashib borganligini ko'rishimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.